Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun ofisimiz bitti. Bugun 6-kun. 6-video olishim kunim, ya'ni o'zi hisob bo'yicha 7-kun. Dushanba, ertaga dushanba savdolar boshlanadi. Ofisda tayyorladik, ish stolimizni tayyorladik. Savdoga tayyorgarlik qilamiz. Buning uchun trading view prop shot kerak bo'ladi. Kompyuter, monitor, kerak bo'ladigan bazaviy narsalar. Men o'zim tanishtiradigan bo'lsam, ismim Said Abror. Oldin ustachilik qilib yurganman, oldin Rossiyada ishlab yurganman. O'sha bir oylik ishlarda, birovning qo'lida ishlab yurganman, постоянный. Mexanik, avtoelektrika, avto remont, shunaqa sohalarda ishlab yurganman. Avtomobil sohalarida. Remont, mexaniklik shunaqa. Remont qilish, elektrikasi, shunaqa ishlar. Yoki maxsus texnikalar, mana pogrushchikmi, buldozermi, shunaqa narsalarni minib oylik ishlab yurgan odamman. Tradingga qiziqib qolib, shuni o'rganib, shuni kirmoqchi bo'ldim. Masalan, shu yo'lga kirib, shundan biror narsa qilishga harakat qilyapman. Bir yil oldin, 1,5 yil oldin boshlaganman. Qachon desam bo'ladi? 24-yilda dekabr oyida boshlaganman tradingga kirishga. Bu orada o'rgandim, ko'p narsani savdo qilib yurdim. Sleeve boshlagan odamlarda bo'ladigan narsa, balanslarni sleeve qilish, prop akkauntlarni sleeve qilish, tillaga kirib olib gambling qilish. Ular hammasidan o'tdik. Full marja yoki razgon depozit. Bu narsalar oxiri baribir rezultati yaxshi tomonga bo'lmasligini bilgandan keyin endi stabil savdo qilish tomoniga o'tdik. Xudo xolasa, buning uchun men savdo qiladigan konsepsiyam smart money bo'ladi. Smart money konsepsiyasi menga o'zimga ma'qul kelgan, o'zim tushungan smart money bo'ldi. ICT da bilmayman, ICT endi smart money bilan ICT da to'g'risi bir konkretni ajrata olmayman ham. Klassikani bilaman, klassika shu liniyalar bilan savdo qilinadi. Klassik trading urinlar, liniyalar shunaqalar. Smart moneyda order block, FVG, breaker block shunaqa bir narsalar ishlatilar ekan. Hali o'zim to'liq razbiratsiya qilganim yo'q, to'liq bir tagiga yetib oxirigacha o'rganganim yo'q. Endi shu narsani o'rganish jarayonini YouTube'ga qo'yib borishni niyat qildim. Ya'ni har bitta сделка jurnalga yoziladi. Qanaqa setup ishlataman, smart money bo'yicha qanday holatlarda kiriladi, qanday holatlarda entry qilinmaydi, shularni tizimga tushib, tizimli savdo qilishga harakat qilaman. Buning hammasini YouTube'ga qo'yib borishga harakat qilaman, YouTube'ga qo'yib boraman. Qanchada natijaga chiqishi mumkin? Oddiy ustachilikdan o'tgan odam tradingga o'tib qancha vaqt kerak, nimalarni o'rganish kerak, qancha pul sarflaydi bir prop akkauntni etaplaridan, testlardan o'tish uchun. Qanaqa strategiya qanday, win rate qancha bo'lish kerak, error qancha ishlash kerak, qanaqa optimalniy error bo'lish kerak, bular hammasini o'rganib boramiz. Men o'zim bir narsani bilib, sizlarga bir narsani o'rgataman degan niyatim yo'q. Hech kimga birovga bir narsani o'rgatish niyatim yo'q, chunki o'zim yangi kirganman. Prosta challenge sifatida qancha vaqtni ichida oddiy odam tradingga kirib rezultat qilishi mumkin degan ideyani kelib qoldi kallaga, shuni qilmoqchiman. YouTube'ga qo'yib boraman, постоянный birinchi kun, ikkinchi kun, bir oy bo'ldi, manaqa rezultat bo'ldik. 2 oy bo'ldi, bunaqa rezultat bo'ldik, yoki account sleeve bo'ldi, yo funded bo'ldik. Shunaqa holatlar. Payoutgacha, masalan, balans etaplardan, prop account etaplardan o'tib, payout qilgancha, pul chiqargancha video qo'yib boraman. Nimalarni o'rganganim, nimalarni o'rganishim kerakligi, bular hammasini shu videolarda gaplashib, yoritib boraman. Agar sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, oddiy ustachilikdan trading sohasiga qanday o'tsa bo'ladi
yoki o'tgan odam, trading sohasiga o'tmoqchi bo'lgan odam bir narsa qila oladimi, nimalarni o'rganishi mumkin, nimalarni o'rganish kerak, qanaqa qiyinchiliklar yoki psixologik davleniyalar bo'lishi mumkin, bularni hammasini mana shu jarayonda ko'rib boramiz. Qani nimalar bo'lishi mumkin, nima o'zgarish bo'lishi mumkin, hammasini yozib boraman. Sizlarga agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, kuzatishda davom etinglar. Like, поддержка, kommentariy, podpiskalar qilib, qiziq bo'lsa kuzatib boringlar. Hali 1,5 yil bo'lgan bo'lsa, hali biror marta bir stabil rezultat qilganim yo'q. Masalan, omadim kelib 1, 2, 3, 400 dollar ishlagan bo'lishim mumkin, lekin stabilniy bir setup bilan, bir tizim bilan savdo qilganim yo'q. Jurnal yuritganim yo'q shu paytgacha. Faqat yozib borardim. Telegramga o'zim Telegram gruppa ochib, o'zim shu Telegram gruppamni bitta o'zim bor u yerda xolos. Tashab borardim. Shu backtest jarayonlari, savdo qilingan jarayonlari hammasini. Trading jurnal Notion yurgizganim yo'q edi. Notionda endi yurgizamiz. Notion programmalarini skachat qilib qo'yganman. Bu besplatniy, tekin internetdan topsa bo'ladi hammasini. Shablonlarigacha internetdan topsa bo'ladi. Uni internetdan topdim. Masalan, birinchi faza kimnikidir, bitta hind bolaniki ekan. Notion jurnal shuni kopirovat qilib boshqa oldim. Yana bitta topdim. Bunda win rate'larigacha chiqaradi, summarniy, общее количество, foiz, prosentlar bu ham yaxshi ekan. Jurnal bo'yicha jurnal absolyutniy besplatniy internetdan topib, xohlagan nimangizni, templatingizni, shabloningizni qo'yib ishlashingiz mumkin. Xohlagan shablonni qo'yib ishlash mumkin. Jurnalni hal qildik, jurnalimiz bor. TradingView kerakli bo'ladigan, asosiy kerakli bo'ladigan TradingView ochamiz. TradingViewda o'zim setupim bo'yicha bozorda tushungan, o'zim SMC bo'yicha tushungan narsalarim bo'yicha savdo qilishga harakat qilaman. Bu strukturani to'g'ri aniqlash, katta time frame'da, masalan, HTF katta time frame'da strukturani aniqlash, strukturani aniqlagandan keyin analiz, top down analiz qilish, masalan, qanday qilib analiz qilish mumkin? Oxirgi maksimum minimum, mana oxirgi maksimum minimumga premium discount tortiladi. Premium discountda ichida 1 soatlik FVG, order block, breaker block hammasi belgilanadi. Ya'ni mitigation zonada mana belgilanadi. Premium discount, mana mitigation zonami mana. Oldingi maksimum, oldingi minimum, yechilgan minimum, ana shu minimumni yorib o'tgan, mana shu yo'q, mitigation adashyapman ekan. Mana mitigation. Xullas, o'zim ham hali to'g'ri tushunmayman, nimaga olmaysizlar. Birgalikda o'rganishga harakat qilamiz. O'rgangan narsalarim hammasi besplatniy internetdan topilgan. Internetdan qidirsa YouTube'da ma'lumot qilib yotibdi savdo qilish uchun. Har xil strategiyalar bor, yuzlab, minglab strategiyalar bor. Xohlagan o'zingga yoqqanini olib ishlash mumkin. Men o'zim o'rgangan narsalarim mana shu struktura, bozorning strukturasi, bozor qanaqa holati, masalan, strukturani belgilagandan keyin, aniqlaganimizdan keyin premium discount tortib, oxirgi maksimum minimumga, masalan, kimdir OTF'ga nima tortishi mumkin, Fibonacci tortishi mumkin. Fibonacci tortsa ham bo'ladi, masalan, OT zonalarni belgilab. Maksimum mana shu premium discount array zonadagi, mana bu premium discount zonadagi, premium zonadagi FVG, breaker block, BPR, order block hammasini belgilanadi. Belgilaganimizdan keyin kichkina time frame'da mana shu zonaga, sessiyalar ham kerak bo'ladi. Mana shu zonaga kelgandan keyin kichkina time frame'da Quasimodo model bilan, ya'ni mana bu QM setup bilan kiriladi. Maksimum, minimum, maksimumni yechdi, minimumni tanasi bilan yechdi, yaqindagi FVG, breaker block yoki mana shu zonalardan 1-2 yoki 1-3 ga chiqishga harakat qilamiz mana shu setup bo'yicha. Demak, setup shundan iborat. Buni bozorda grafikdan topishga harakat qilamiz, kutishga harakat qilamiz. Bizda
sistema bor, ya'ni sistema qanaqa bo'lishi kerak? Meniki sistemam risk 1%. Masalan, risk managementga amal qilish, risk 1%. Bir kunlik risk 1%, o'sha savdo riski. Undan keyin aytga yozgan edim. Bizga uzoq muddatli natijaga erishishimiz kerak. Masalan, uzoq muddatli natija muhim. Bitta entryda hamma dunyomizni bitta entryga tiqib risk qilish kerak emas, uzoq muddatli natija. Ya'ni ko'pchilik aytadi-yu, trading bu marafon deydi-yu, shunaqa. Uzoq muddatli natija kerak. Riskimizga amal qilishimiz kerak. Bu tizimimiz, aniq setapimiz bo'lishi kerak. Aniq setap bor. Disiplina, qoidalarga amal qilishimiz. Masalan, qoidalar qanday holatda? Aziya sessiyasida savdo qilmaslik, bu ham qoida. Londonda savdo qilish, bu ham qoida. Londonda 1%, masalan, bitta entryda 0.5% yo'qotgan bo'lsang, keyingi entry New Yorkda bo'lishi kerak. Bu ham qoida. Общий umumiy hisobda 1% riskimiz bo'lishi kerak. Bu ham qoida. Shunaqa qoidalarga amal qilinadi. Qoidalar disiplinirованный, ya'ni disiplinaga amal qilib, gambling qilinmaydi, psixologiyaga, emotsiyaga berilib ketib, tiltga tushib qolmaymiz, ya'ni stop olgandan keyin yana kirib, yana перезаход qilib, balans slив qiladigan holatga kelmaymiz, stabilni ishlashga harakat qilamiz. Jurnal yuritib, statistika yig'amiz. Setup bo'yicha statistika yuramiz. Ya'ni qaysi holatlarda setupimiz ishlayapti. Bozorda qanaqa vaqtlarda ishlaydi, qanaqa holatlarda ishlaydi, qanaqa holatlarda stop olyapmiz. Hammasini shu jurnal aytib beradi. Qaysi kunlari savdo qilish mumkin emas. Masalan, qaysi kunlari savdo qilsak ko'proq stop olamiz, qaysi kunlari ko'proq ishlab beradi. Shularni hammasini statistikada yig'ishimiz kerak bo'ladi. Savdo trend bo'yicha savdo qilish kerak. Bu menga juda ham qiyin narsa, chunki shuncha payt savdo qilgan bo'lsam, trendga qarshi kirib olaman. Doim trendga qarshi kirib olaman. Shu narsani ham yo'qotishga harakat qilishim kerak. Buni ham o'sha xudo xolasa yo'qotishga harakat qilaman. Faqat sistemaga amal qilib, trend bo'yicha savdo qilaman. Vaqtlar, sessiyalar, masalan, London sessiyasi, Aziya sessiyasi, Sidney sessiya, New York sessiya, bular hammasiga amal qilamiz. Chunki Aziya sessiyada manipulyatsiya bo'ladi, range holat bo'lishi mumkin ko'proq. Aziya sessiyani yoki Frankfurt yoki London yechadi. Masalan, olaylik, tushuvchi trend PDRA matritsani belgiladik, masalan, premium discount belgiladik. Premium discountda premium zonadagi FVG ni belgiladik. Bu FVG Aziyada sessiyasida bo'lyapti. Biz uni yo Londonda yo New Yorkda kutamiz. Mana shu zonaga narx kelishligi uchun. Bizda Londonda narx keladi, M5 time frame'da 1 soatlik FVG, M5 time frame'da slom struktura berish kerak, ya'ni Quasimodo model bo'yicha maksimum, minimum, maksimum stoplarni yechgan maksimum. Keyin bu minimumni, mana bu minimumni tanasi bilan yechgandan keyin ana shu M5 yoki M3 time frame'da FVG, order block, breaker block, IVVG, shu любой zona yoki buy to sell move mana shu zonani o'zidan entry qilinadi. Buy to sell move deb mana shu zonani o'zidan olinadi. Mana shu zonani o'zidan entry qilsa bo'ladi yoki mana shu zonani 50% dan entry qilsa bo'ladi. Buy to sell move o'zidan entry qilsa nima bo'ladi? Limit olish imkoniyati ko'proq. Masalan, savdoga kirish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Lekin stop katta bo'ladi. Buy to sell move o'rtasidan 50% dan kirsa ham bo'ladi. Yoki FVG stop kichraytirishga harakat qilamiz biz har doim. Stop kichraytirishga harakat qilamiz. Take profitimiz 1/2. 1/2 optimal, masalan, olsak bo'ladi. 1/3 yoki 1/10, 1/20 qilib
u dunyoda pulini olishga harakat qilmaymiz. Biz faqat o'sha 1 ga 2 olib chiqib ketishga harakat qilamiz. Demak, setupimiz aniq. Katta time frame'da poizoniga kelgandan keyin kichkina time frame'ga o'tib slom qidiramiz yoki manipulyatsiya qidiramiz. Manipulyatsiya qanaqa bo'ladi? FVG zona, narx FVG zonaga keldi. Masalan, FVG zonamiz bor. Narx FVG zonaga keldi. Qanaqadir maksimum yashadi. Bu ham Quasimodo bo'lishi mumkin. Masalan, bo'lib turib, mana shu maksimumlarda London bo'lishi mumkin. Londonda kelgan, London tugashi paytida narx New York ochilib, sweep qilishi mumkin. Sweep qiladi, slom beradi, qayta test mana shu zonadan kiriladi mana. Oladigan bo'lsak, bu yerda Aziya edi, sessiyasi edi. Mana bu London sessiyasi test qildi. Undan keyin New York ochildi, sessiya. New Yorkda ana shu FVG ichida oxirgi manipulyatsiya bo'lyapti. Londonda high'ni yechdi, maksimumini Londonda yechdi New York. Slom struktura mana joyda slom struktura berdi. Biz yana mana shu joydan narxni qaytib kelishidan yoki mana shu buy to sell move'ni o'zidan kiramiz. Mana zonadan stop to bay'ga qo'yib. Yoki bo'lmasa breaker blok, FVG, order blok shunaqa zonalarni kutib, mana shu zonalardan kirishga harakat qilamiz. Setupimiz shundan iborat. Demak, bu narsalarni men hammasini absolutni internetdan o'rgandim. Juda zo'r ukrainalik bolalarning darsliklari bor, men qo'limga tushib qoldi. Masalan, SMC bo'yicha mana shu darsliklar, metodika hammasi PDF faylda joylashgan. Masalan, likvidnost qanday bo'lishi kerak, ценовая неэффективность, ya'ni imbalans, FVG qanday bo'lishi kerak, bloklar qanday topiladi. Masalan, oddiy blok oladigan bo'lsak, juda zo'r yoritilgan bloklar. Hammasi internetdan topsa bo'ladi bu narsalarni. Internetdan topdim. Yaxshi, ruschada zo'r yoritilgan. Ruschani biroz tushunmaydigan bo'lsa, men o'zim mana shu tushungan narsalarimni videoda aytib borishim mumkin. Mana BC blok, masalan, BC blok, medvejий blok qanday belgilanadi? Engulfing zonada, masalan, ko'pchilik biladi, engulfing hisoblanadi. Поглощение, qanaqadir likvidni ichgandan keyin поглощение engulfing bo'lgandan keyin mana shu order blokda 50% yoki order blokda o'zidan narx kiriladi. Order blok qanday topiladi? Masalan, qaysi sham order blok qilib olinadi? Bular hammasi yozilgan. Mana likvid yechilgandan keyin обратный откуп bo'lyapti, mana поглощение. Yoki bitta sham bilan, yoki ikkita sham bilan, yoki 3 ta sham bilan поглощение. Mana bu order blok emas bu. Ya'ni bu поглощение qilmayapti. Masalan, неправильное поглощение. Sell side yechdi, sразу sell side yechgan sham order blok qilib olinar ekan. U order blok поглощение qilingandan keyin mana shu order blokni belgilab olib turib 50% dan kiriladi yoki order blokni o'zidan kiriladi. Demak, bu narsalar absolutni internetdan topsa bo'ladi, besplatniy narsalar. Bu faqat order blok mana top down analiz bo'yicha, masalan, top down analiz hozir aytdim. Qanday qilib top down analiz. Bu ham hammasi mana yoritilgan, hammasi ko'rsatilgan. Masalan, buy side liquidity, sell side liquidity, mana kichkina time frame'dagi qanday shift bilan kirish mumkin. Buy side yechgandan keyin slom struktura, mana hozir aytib o'tganimdek slom struktura. Narx kelyapti, yana minimumda yechyapti, bu hali sell struktura, confirmation qilyapti. Narx yana katta old low'ni, eski low'ni yechgandan keyin slom beryapti, yana mana kichkina time frame'da bots qilyapti. Xullas shunaqada, masalan, katta time frame'dan kichkina time frame'ga olib o'tib ishlash. Mana bu yerda ham ko'rgan, mana FVG, weekly FVG
zona, order block zonalar, top down analiz. Shuni analiz qilib har bir aytganimdek oxirgi движенияni, oxirgi harakatni belgilab, oxirgi harakat belgilanadi. Mana o zona mitigation bo'lar ekan, confirmation qilingan zona mana mitigation bo'ladi. Level narx mana shu yerdan qaytishi mumkin 50% dan PDM mana premium discount zonani 50% dan discount premium zonaga chiqib chiqmasdan qaytishi mumkin. Mana qanaqa qilib belgilashlari hammasini ko'rsatilgan. Bular shu internetdan topganman. Mana shularga asoslanib savdo qilishga harakat qilaman. Ya'ni manipulyatsiya qilinyapti, buy side yechilyapti. Bu yerda confirmation bo'lgandan keyin minimumni yechgandan keyin narx qaytib kelib premium zonadan birinchi ichki likvid bor. Ichki likvidda reaksiya berish mumkin yoki order block FVG ana shu belgilanadi. Ana shu zonalardan kiriladi. Mana shu instrumentlar ishlatiladi. Bular hammasi internetdan topilgan. Bor, kimdir qilgan endi shu narsani, kimdir kurs sotgan, qilgan. Mana shu narsalar real ishlaydigan narsalar. Pul sarflab $1000, $2000ga birovni kursida o'qinmaydigan, o'qishda imkoni bo'lmaydigan odam, masalan men o'zim hisobimni olaman, men oilalikman. Men masalan har deb kurslarga pul sarflagani imkonim yo'q. Eplab shu ofisni qilib oldim. Bunga ham arzimagan pul ketdi. Mana shu narsani qilib oldim. Monitor bor, notebookim bor, ishlashga kerakli narsalarni qo'ldan kelgancha o'zim qildim. O'zim usta bo'lganim uchun qo'ldan kelgancha qilib oldim. Minimalniy расход bilan. Chunki trader bo'laman degan odamga o'zini bir shaxsiy prostransiyasi bo'lishi kerak, shaxsiy bir joyi bo'lishi kerak. Birov xalaqit bermaydigan, birov bezovta qilmaydigan, kallani bir joyga qo'yib ishlaydigan joy bo'lishi kerak. Bu to'g'ri kelgan joyda mashinada ketayotib buy sell bilan hech bir rezultatga chiqish imkoni yo'q deb shu narsani tushundim. O'zimga shaxsiy bir anaqa qildim. Muhit qildim. Mana savdo qilgani. Internetdan narsalar, kerakli ma'lumotlar internetdan topildi. Bu yerda juda ko'p narsalar, juda ko'p informatsiyalar bor. Men prosta ozginasini belgilab oldim. O'ta ko'p informatsiyalar topsa bo'ladi internetda. Tiqilib yotibdi akalar. Kursda o'qish kerakmi? Kursda o'qish kerak. Agar bilmaydigan odam bo'lsa, вообще 0 bo'ladigan bo'lsangiz, internetda ham ma'lumot tiqilib yotibdi. YouTube'da oching, 0 dan boshlang. Ko'rsatib qo'ygan 0 dan qanaqa qilib boshlashdi. Hammasini o'rgansa bo'ladi 0 dan. Lekin tradingga kirdingizmi, iloji boricha nima qilishga harakat qilish kerak. Jiddiy qarashga harakat qilish kerak. Men ham shu jiddiy qaramoqchiman tradingga, hozir jiddiy qaramoqchiman, jiddiy kirishdim. Endi kerakli informatsiyalarimiz bor. Bularni 1,5 yil davomida o'rganib chiqdim hammasini. Bozorda ko'rdim, qayerda ishlaydi, qayerda ishlamaydi, qaysi holatda nima bo'ladi, hammasini ko'rib endi harakat qilaman. Setup tuzib, o'zim yaxshi setup bo'yicha ishlashga harakat qilaman. Boshlamoqchi bo'lganlar bo'lsa, bemalol kuzatishingiz mumkin. Like, podpiska sizlardan bir yordam bo'ladi. Qandaydir qo'llab-quvvatlash bo'ladi. Xudo xolasa, qiziq bo'lsa, oddiy odam internetdan ma'lumotlar olib, trading sohasiga o'tib, bir rezultat qilishi mumkinmi, yo'qmi? Shuni men bir ko'raman. Rezultati agar natijasi qiziq bo'ladigan bo'lsa, kuzatib borishingiz mumkin. YouTube'ga qo'yib boraman har bir holatda, har bir nima bo'lgan, qanaqa qiyin holatlar bo'lgan, qanaqa psixologik holatlar, bir ketma-ket stoplardan keyin qanaqa holat bo'ladi, nima qilish kerak, nima qilmaslik kerak, bular hammasini. O'zim hali biror narsani to'liq bilmayman, rezultatga chiqmaganman. Mana shu rezultatga chiqish jarayonini qo'yib boraman YouTube'ga. Ulashib boraman. Ko'ramiz billa qanday rezultatga chiqamiz ekan. Qancha vaqtda rezultatga chiqamiz. Bu rezultatga chiqish jarayonida qancha pul ketadi, qancha mablag' ketadi, qancha
nima desa bo'ladi, nechta akkaunt ketishi mumkin ProShotda ishlaydigan bo'lsam, men ko'proq ProShotda ishlayman endi. Shunaqa qilib boshlash, necha puldan boshlasa bo'ladi? Masalan, necha puldan boshlasa bo'ladi? Birinchi nazariy bilimlarni o'rganishimiz kerak. Nazariy bilim kerak. Albatta nazariy bilim bilish kerak. Bozorda bunday grafikni ochganingizdan keyin, masalan, M15 bozorda ochsangiz euro USD grafigi ko'rib turibsiz. Bu yerda indikatorlar bekitib turadi. Ko'rib turibsiz. Nima bo'layotganini bilishlik uchun nazariy bilim kerak. Nazariy bilim sizga sessiyalarni o'rgatadi. Sessiyalar, masalan, maksimumlar, minimumlar, buy side, sell side zonalarni o'rgatadi bilim. Ana shu bilimlarni bozorda nazariy bilimlarni qo'llash kerak. Uning uchun yo kursda o'qish kerak, yo o'zingiz internetdan ma'lumotlar topib o'rganishga harakat qilish kerak. Har doim bilim olishga harakat qilish kerak. Demak, boshlash, hozir ProShotlar chiqib qolgan. ProShotlar bor. ProShot eng kami masalan 2,5 mingligi ham bor. 2,5 mingligi bilan narsa qilish qiyin. Bo'lani 5 minglikdan boshlaymiz. 5 mingligi $35 boshlanishi. $35. Lekin ProShot bizni ramkaga soladi. ProShotda mumkin emas narsalar bor. Yangilikda savdo qilmaslik kerak. Ya'ni qanaqadir holat bo'lish kerak. 5%, 10% yo'qolsa, общий 10% yo'qotasan. ProShot sleeve bo'ladi, 10% yo'qotsang. Kunlik 5% masalan nimalari bor, prasatkalari bor, kunlik 5%. ProShot ramkaga soladi, traderni, haqiqiy traderni trader qiladi. Masalan, trader bo'lmoqchi bo'lgan odamni trader qiladi ProShot. Shuning uchun ProShotda ishlashni maslahat beraman. Ham birinchidan katta pul kerak emas, $35 bilan MetaTraderga ulab olib, любой broker, xohlagan brokeringizni olib, broker tanlash birinchi globalniy problema emas. Broker, любой brokeringizni oling, ProShotda oling, 5 ga ProShot bo'lsin, обязательно 5 ga bo'lish shart emas. Yo'qotganingizda sizga psixologiyangizga ta'sir qilmaydigan bo'lish kerak balans. Men uchun 5 ga normalniy holat. Men 5 gadan bir 10 ta yo'qotishim mumkin. 20 ta yo'qotishim mumkin. Men shunga tayyor bo'lganman. Shunga tayyor balans qilib qo'yganman. Shuning uchun 5 gadan boshlaymiz. Men 5 gadan boshlayman. Rezultatini qo'yib boraman. $5,000 shotda qanchada sleeve qilishimiz mumkin yoki qanchada birinchi etapdan o'tishimiz mumkin. Qanaqa holatlar bo'ladi, nimalar qilmash kerak ProShotlarda, qanday chegarada ограничениялар bor, cheklovlari bor, hammasini ko'rsatib boraman. Demak, menimcha kerakli narsalarni aytdim. Oddiy odam, oddiy ustachilikdan o'tgan odam nimalar qilish kerak, nimadan boshlash kerak. Ma'lumot o'rganish internetda tiqilib yotibdi. YouTubedan ochib ko'ring. Agar siz internet tradingda nol, вообще absolutno nol, hech narsani bilmaydigan nol bo'ladigan bo'lsangiz, iltimos o'rganing. Pul tiqib vermang, ta'sir etib. Pul tiqib bir narsa jentira olaman bitta сделкада deb xom xayol qilmang. Iltimos boshqalar qilayotgan bo'lishi mumkin, lekin siz qila olmaysiz aynan. Boshqa kimdir qilayotgan bo'lishi mumkin. Bilimga vaqt sarflang, ilm sarflang, pul sarflang kerak bo'lsa. Masalan, kurs birovga normalniy odamni o'rgatadigan bo'lsa, shu odamdan o'rganing. Absolutno nol bo'ladigan bo'lsangiz. Keyin ishlash uchun monitor kerak. Monitormi qandaydir, notebookmi kerak. Telefonda analiz qilib bo'lmaydi. Men shuncha payt oxirgi payt Rossiyada ishlagan bo'lsam, planshetda ishladim. Planshet ham keraklik объемni bermaydi, kerakli ma'lumotni bermaydi. Planshetda ham razyomi 11 dyum bo'ladi xolos. 11 dyumda ichida hech narsa ko'rinmaydi. Bitta sessiyani agar kichkina time frame'da ochadigan bo'lsangiz, polni ekranni qoplab qoladi. Shuning uchun обязательно tradingda kirib bir narsa qilaman degan odam sizga notebook kerak bo'ladi yoki kompyuter kerak bo'ladi. Bu noldan boshlanmaysizda, nol emas. Bu ham kompyuter ham pul. Monitor oladigan bo'lsangiz, monitor ham pul. ProShot oladigan bo'lsangiz, ProShot ham pul. Hammasi mablag'ga taqaladi. Internet обязательно internetsiz bo'lmaydi.
Internetga ham pul solish kerak. Noldan trading qanaqa qilib boshlaysiz? Noldan boshlash uchun ham qo'lingizda telefon bo'lishi kerak o'rganish uchun. Megabaytingiz bo'lishi kerak. Unga ham pul kerak. Xullas shunaqa. Minimalni boshlamoqchi bo'lganlar shu bitta notebook olasiz. Pol 6 oy davomida o'rganasiz, qandaydir bir qaysidir konsepsiyani, qaysidir bir setapni o'rganasiz. Strategiyadan strategiyaga sakramaysiz, chunki men strategiyadan strategiyaga sakrab har bir masalan toshbaqa sho'rva, tovuq sho'rva, xo'roz, jo'ja sho'rva hammasini qilib ko'rdim. Tillada savdo qilib mashaga keldi, bo'ldi, charchadim. Tillalarni yig'ishtirdim, setaplarni boshqalarni yig'ishtirdim. Bitta, ikkita setapim bor xolos. Ya'ni strategiyam bor xolos. Ana shu strategiyani statistikasini qilaman. Ana shu strategiyada qat'iy savdo qilishga harakat qilaman. Chunki paralarda ham, masalan, instrumentlar, savdo qilinadigan instrumentlarda ham faqat yevro USD, funt USD da savdo qilaman. Out USD, yana GPY boshqa hech qaysinisiga переключаться qilmaymiz, fikrlarda yoki fokusni boshqalarga bo'lmaymiz. Nimaga desa, har bir instrumentni o'zini xarakteri bor, o'zini yurish, o'zini xarakteri bor-da, qo'pol olib aytganda, xarakteri bor. U siz 100 xil instrument bo'lsa, 100 xil instrument xarakterini o'rgana olmaysiz. Shuning uchun bitta instrumentni tanlang yoki maksimum ikkita instrumentni tanlang. Ikkita instrumentda ishlang. Bitta instrument bir xil risk, 1% risk bir xil setup. Masalan, kerak bo'lsa 1 yil ana shu bitta instrumentda bir xil setup bilan 1% risk bilan ishlash kerak. Chunki statistika to'plash kerak. Pul ishlashga harakat qilmayman. Srazi jentrov olishga yoki boshqa katta pul yechib olishga harakat qilmayman. Stoplarni stop oldim deb hammasini yoritib olaman. Menga 1 yilmi, 6 oymi, 2 yilmi va qancha vaqt kerak bo'lsa vaqt qilamiz-da, o'rganamiz, rezultatga, natijaga chiqishga harakat qilaman. Odamlar 7 yillab, 8 yillab o'qiydi institutlarda. Nima uchun? 5-6 million yoki 15-20 million oylik olib bir yerda ishlashlik uchun 7 yil vaqt sarflaysiz. Tradingga kirib olib turib 2 oyda kursni o'qib chiqib turib nima qilaman deb yorvaraman deyish, bu to'g'ri kelmaydi hech narsaga. Logikaga ham to'g'ri kelmaydi. Video ko'payib ketdi, yarim soat bo'lib ketdimi? Xullas, videoni yakunlaymiz akalar. Hamma yoq, masalan, birinchi boshlaydigan odam, noldan boshlaydigan odam uchun kerakli bo'lgan narsalarni aytdim. Notebook, internet, bilim, internetda tiqilib yotibdi. YouTube'da oching, noldan boshlang, o'rganing. Agar biladigan bo'lsangiz, masalan, kerakli ma'lumot, masalan, tradingda savdo qilish uchun kerakli bo'ladigan, masalan, buy side, sell side, FVG, order blockni topishni biladigan bo'lsangiz, bemalol ochib, o'zingizga bir setup yaratib olib, setup bilan, tizim bilan savdo qilib rezultatga chiqsangiz bo'ladi. Videoni yakunlaymiz. Endi bundan buyog'iga kuzatib borsanglar, men rezultatlarimni, qilgan savdolarimni hammasini yoritib olaman. Qanday qilish kerak, qanday qilib, nimada xato qildim. Agar xato qilgan bo'lsam, sizlar kommentariyaga yozasizlar, mana uni belgilamading, sen mana uni bilmading, strukturani masalan noto'g'ri belgilading deb o'rgatishingiz mumkin, chunki men ham endi kirdim, endi o'rganyapman. Mana shu o'rganish jarayonini qadam-qadam zinapoyadan chiqish jarayonini qo'yib boraman, xolos yoritib. Kim agar bilimli bo'ladigan bo'lsa, oramizda yoki nimalarda podpисчикларning ichida, obunachilarning ichida biladiganlar bo'lsa, internet nimalarga kommentariyaga yozsanglar, qayerda xato qilayotganligimni birgalashib nima qilishimiz mumkin. Men ham o'rganaman. Internetlardan o'rgangan narsamni, nimani o'rgangan bo'lsam aytib boraman, yozib boraman hammasini. Videoga joylab boraman. Demak, videoni yakunlaymiz. Kerakli narsalarni qildik. Dushanba ertaga Xudo xolasa dushanba kutamiz. Dushanba men uchun emas, umuman общий dushanba manipulyatsiya kun bo'ladi. Chunki dushanba bir ochilib olib turib, switcha bir ochilib olib turib, manipulyatsiya qilib turib, keyin hafta davomida teskari tomonga yurishi mumkin. Shuning uchun dushanbani New York sessiyalarida tomosha qilishga harakat qilamiz.
Juma kuni ham shu manipulyativniy kun bo'ladi. Juma kuni ham narx manipulyatsiya qiladi. Seshanba, chorshanba, payshanba yaxshi kunlar savdo uchun. Narx o'zi bir ramkasiga tushib, kerakli joyga, kerakli yo'nalishga yuradigan holatlar. Demak, YouTube nimani videoda yakunlaymiz. Hammaga omad, ishlarga omad. Video kamchiliklar bo'lsa, oshiqcha bir ovozlar yozilib qo'ygan bo'lsa, uzr so'rayman. Men bu sohada yangiman. Hali bunaqa narsa qilib ko'rmaganman. Endi birinchisi. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham qilish kerak, boshlash kerak. Ertaga deb yurganlar bo'lsa, boshlaylar. O'zgarish qilish kerak odam, baribir hayotda nimadir qilish kerak. Keyin qariganda, bir vaqt kelganda mana shunaqa narsa qilganimda degan afsus bo'lmasligi kerak. Demak, hammaga nima desa bo'ladi? Ko'rishguncha, masalan, dushanba kuni ko'rishamiz. Dushanba kuni video olishga harakat qilaman. Bungacha xayr deymiz. Sog' bo'linglar.